Assalomu alaykum, Saidra saroyini qaynonajolari. Nega onajonlar demadim? Qaynonajollar dedim, bu faqat qaynonlarga tegishli. Allohimga hamd bo'lsin, bizlarni qaynona maqomiga yetkazganiga. Shu birovni qizini olib kelib o'g'limizga qo'shganimiz uchun biz qaynona bo'ldik. Inshaalloh. Bizani tengimiz ekan, biz o'zimiz suvchi bo'lib borib olib keldik, to'g'rimi? Nega endi suvchi bo'lib borib olib kelgan qizimizni chiqishtirmaymiz? Nega? Shunaqa xudbin bo'lib ketyapmiz qaynonani. Habi bo'lmaylar, ro'zani ko'rib shunaqa gapiryapti deb. Xudbin bo'lib ketyapti ayrim qaynonalar. Bu yaxshi qaynonlarga tegmasin. Namunali qaynonalarimiz bor. Onadan ham aziz qaynonalarimiz bor, ularga tegmasin. Men bor uzr so'rayman ulardan. Birovni qizini yaxshi ko'rish shunchalik qiyinmi? Mayli yaxshi ko'rmang. Yaxshi ham gapirmang. Ichingizda gapiring, ichingizda duo qiling deb o'ziga mayli chimirilsangiz ham. Indamen yashashiga qo'yib bering. Imkon bering, 5-6 yil yashasin, sizga yaxshiligini ko'rsatsin o'sha kelin. O'g'lingizga mehribonligini ko'rsatsin. Yomoni ketib, yaxshisi kelmaydi hech qachon. Buni bilamiz. Buni eshitganmiz. Baribir yana harakat qilaveramiz-da. Sen bo'lmasang boshqasi deyishga. Alloh oldida ertaga yuzimiz qilganda qanaqa savolga javob berasizlar? Qanaqa qilib, men shu ishni qilgandim, qaynonam ko'rmadi, bilmadi, meni ajratdi deganda qanaqa javob berasizlar? O'zi qilgan gunohimiz kammi? Baraka topkurlar. Saviyalar pastsam, saviyalar a'lo darajada. 5 vaqt namoz o'qiysizlar. Alloh bilan yuzimiz bo'lib turasizlar-da, yana Allohga aldaysizlar. Alloh sizlarga imkon beryapti-ku, shunda aldam qaldab yurgan indamay turib. Nega noshukrlik qilyapsizlar? Nega arzimagan sabab bilan kelinlarni ajratib yuryapsizlar? Aybi kiqat bo'lmaganmi 5-6 oyda? O'g'lingiz yolg'on gapirsa maylindek hamma aybi kelinga to'nkiyverasiz. Kelinni uydan chiqib ketgan o'g'lingiz, kelinni to'yga olib ketgan o'g'lingiz. Lekin aybni kelindan qidirasizlar. Nega? O'g'lingiz shundoq sifito ekan, yonida kelinni ham shunaqa ko'ringlar. O'g'lingiz erkaklik g'ururi yo'q ekan, hech bo'lmasa siz yonini oling, kelinni yonini. Keliningiz o'g'lingizga qaramadimi? Uyini toza tutmadimi? Yoki osh-ovqatingizni vaqtida bermadimi sizga? Hovli ko'changizni azonda sipirmasa ham, kechroq bo'lsa ham sipirdimi? Osh-ovqatingizni qilib kelyaptimi? Xo'p, sizga manti somsa qilmasa ham, moshxo'rda bo'lsa ham pishirib olib kelyaptimi? Shukr qiling. O'g'lingizga xotinlik qilyaptimi? O'g'lingiz ko'chaga chiqib ketmayaptimi? Fohishalarga shukr qiling. Keliningizga farzand bermagan ekan, o'g'lingizni oldin borib doktorga ko'rsating. Yoki kelin bilan birga. Bo'yi egilib qoladi, bo'yi sinib qoladi desangiz, kelin bilan birga olib boring. Nega kelinni onasi olib borish kerak? Kelin kiqat bo'lmasa. Nega ular pul tikish kerak? Siz millionersiz, kelin bechara puli yo'q, lekin ota-onasi birovdan qarz olib, qizini doktor olib beradi. Farzandli bo'lishga nabira faqat kelinni onasiga kerakmi? Sizga kerak emasmi? Siz kar yurishingiz kerak deb oychalik qilib, to'g'ri kallasiga chiqib olib. Kelinim naib, menda emas, o'g'lim palonchi, pistonchi deyishingiz kerak edi. Bu dunyoda yurarsiz, to'g'ri kallasiga chiqib. Alloh oldiga borganda bilasizmi, qayerga borasiz? Do'zaxiy bo'lib ketasiz. Unda kech bo'ladi-yu. Men ming bor uzr so'rayman. Ro'zani kuni shunday gapirayotganimga majbur bo'ldim. Kelinlardan kelayotgan maktublarga, so'rashayotganligiga balki bordir ularda ham aybli, yosh-ku, bizni to'g'ri yo'lga soraylik. Kelin yomon ekanda biz ham yomonlik qilaveramizmi? Kim yaxshilik qiladi? Kelin yomon ekanda qaynona yomonlik qilsa, qaynonam yomon ekanda kelin yomonlik qilsa, kim qachon yaxshilik qiladi? Qachon boshimizdan balo ariydi? Bu vabo bundan battar bo'lib ketadi-yu. Hech shuni o'ylayapsizlarmi? Taniyligimda o'ylab ko'ryapsizlarmi? Kim mana shu yomonlik qilibdi, men yaxshilik qila qolay deyapsizlarmi? Deyotganlar bor. Bor bo'lgani uchun yurt turibdi, olam turibdi.
Yo'masam qiyomat qoyim bo'lib Alloh yer yutib yuboradi. Izn berardi, shuni yuttirdi yerga. Shunaqa qilib bor uchun turibdi. Nega shu yomon qaynanalar ham, yomon qaynanalar deyolmayman. Egoist qaynanalar deyman. Uzr, yomon emaslar. Egoistlar, qaysarsizlar. Sal qaysarliklar yig'ishtirmaysizlar. Nega? Kimga qaysarlik qilasizlar? Eringizgami? O'g'lingizgami? Yoki sizni gapingiz bo'yicha yettiyot begona kelingami? Qiling, qaysarlik qiling, egoistlik qiling, erkalik qiling, qaynanalik qiling. Lekin hammasini joy-joyi bor-ku, o'rni bor-ku. Vaqt soati bor-ku. Baraka topkurlar, vaqt soati bilan hammasini o'rnida qo'yinglar. Ana kallasi to'ppisini olib kelgancha kallasi bilan olib kelib kelinni birato'la uyga borib qo'ymaylar. Kimdir qonun qoidasi bor, kelinni boshida qattiq mushlasang, etkayni qiladigan qilib, xo'p, shunaqa qilmoqchidirsiz. Insof bilan qiling. Hech bo'lmasa o'g'lingiz uyga kirganda yaxshi gapirsa, imkon bering. Men qattiq turyapman. Sen uyga kirganda yaxshi gapir. Sen men gapimga ahamiyat bermagin deng. Iltimos qilaman sizlardan, baraka topkurlar. Arzimagan narsaga ajrashib ketishyapti. Arzimagan. Nimaymush hadeb 15 kunda onasinikiga boradi, onasinikida aynib keladi. Nimaymush ota-onasi yordam bermayapti pulga, yo'l kirasiga, o'qishiga, ishiga, bog'chasiga, balog'iga, battariga, kiyinishiga. Nega meni o'g'lim olib berish kerak? Nimaymush qo'lida tog'ora bilan kelmayapti qiz qaytayotganda. Shular gapmi? O'zingizlar boyuvchasizlar, xisdan to'qsizlar. Kelin uydan kelib to'g'richa ovqatga qarab qolgansizlar. 4 ta noni bilan. Uyatmasmi bu baraka topkurlar, qaynanajonlar, biz ham qaynanamiz. Hammaning taylang go'lga tiqvor bossizlar-ku. Xafa bo'lmanglar gapimdan. Uzr so'rayman. Kimdir sizlarga hay deyish kerak-ku. Qaynanangiz sizga qattiq turgan bo'lsa, siz ham kelinga qattiq turgin degani emas-ku, bu baraka topkur. Qaynanam menga qattiq turgan, shuning uchun men ham kelinga qattiq turaman. Shuning uchun shu paytgacha shu anaqaga keldim. Qaynanam qattiq turgani uchun. O'sha paytda yoqqanmi qaynanangiz sizga qattiq turgani? Kirib eringizga necha martalab yig'lagansiz? Ota-onangizga borib necha martalab yig'lagansiz? Qarg'agansiz, dilingiz og'rigan. Shu kerakmi sizga ham kelinni shu ish qilish qamanga deylar? Bilmasin sizni yaxshiligingizni Alloh bilsin. Bilmaydi kelinlar yaxshiligingizni. Chunki yosh bilan Alloh bilib turibdi-yu. Top hamma o'lib ketyapti. 60 yosh ham, 6 yosh ham, 16 yosh, 26 yosh, 36 yoshda o'lib ketyapti. Oldin qarasak o'lamizdirdik. Hozir yosh ham ketib qolyapti-yu. Savob olib qolinglar, baraka topkurlar. Qiyomat qoyim kuni Allohim tiriltirganda qanaqa qilib savol javob beramiz? Allohga so'raganda. Keliningiz shartta tiriladi, turadi, gunohimni olsin deydi. Qayerga borasiz keyin? Keliningiz farishtadek bo'lib jannatga kirib ketadi. Kerakmi sizga shu? Qanman yeting? Xo'p, yomon ekan keliningiz. Kerakmi sizlarga shu? Jannatda bo'lib ketadi, gunohini hammasini bo'yningizga olasiz. O'zingizning gunohimizdan hali Muhammaddan kechib olishimiz kerak-ku bo'ynimizdan. Buni o'ylaymizmi? Menda ham bor kelinda. Men ham qiynalaman. Insof so'rayman. Avvalambor o'zimga, ketidan o'g'limga, keyin kelinlarimga. Insof bersin. Jahlim chiqadi, yig'layman, siqtiyman, o'zimga kelaman. Endi bu degani o'g'il bilan kelinni ajrashtirgan degani emas-ku. Nevaralarimiz bor-ku, tirik yetim qilib nima qilasizlar? Keliningiz erga tegib ketar, o'g'lingiz o'ylanib ketar, o'rtadagi bolalar qayerda qoladi? Bu buzilib ketayotgan qizlar qayerdan chiqyapti? Otasi tegib qo'yayotgan, o'gay otalar tegib qo'yayotgan. Sizlarni aybinglar bilan bo'lmayaptimi shu narsa? Ha? O'gay aka-ukalar tegib qo'yayotgan qizlarga shundan bo'lmayaptimi? Shunaqa o'ylab ko'rasizlarmi? Siz tanayligan Ro'zani kuni hozir hamma o'zini gunohlarini sarhisob qiladigan paytda hozir bitta ozgina o'ylab ko'ringlar, onajonlar, iltimos sizlardan. Iltimos. Yomon bo'lsa yaxshi yo'lga solinglar kelinlarni. Biz kattamiz, imkon beringlar kelinlarga, o'g'illarimizga.
ajabmas shuni orqasidan jannati bo'lib ketsak, kelinni gunohini kechirganimiz uchun. Ana atati kelinlar bor, unaqalar demayapmanmi? Beyuz, beandisha. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Uzr so'rayman, yana bir bor qattiq gapirgan bo'lsam. Faqat ozgina ko'zimizdan ochaylik deb gapirdim. Iltimos sizlardan, iltimos qilaman. Qayninajonlar. Iltimos qilaman. Do'zaxi bo'lib ketmaylar deb iltimos qilyapman. Ayollarning ko'pi do'zax ekan deyishyapti, o'shaning uchun. Jannatga yo'l olaylik. Jannatda birga o'tirish nasib qilsin hammamizga.